Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga yuz uchun husnbuzarlarni yo'qotishga juda ham yaxshi yordam beradigan losyonlardan birini tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga spirt kerak bo'ladi, 70%li va streptotsin tabletka kerak bo'ladi. Va levomitsitin degan tabletka bor. 500-liga undan 2 dona ishlatamiz. Streptotsin tabletkasidan 4 dona ishlatamiz. Endi tabletkalarimizni mayda qilib maydalab olish kerak bo'ladi. Agar bu turligicha sosinglar erimay qolishi mumkin. Shuning uchun yaxshilab maydalab olganinglar yaxshi. O'zini qog'oziga o'rab maydalab oldim. O'zingizga qulayligicha maydalab olsangiz bo'ladi. Endi spirtimiz ichiga sovolamiz. 4 tabletka yetadi. Ko'p sovormanglar. Agar yana ham ko'p solmoqchi bo'lsanglar, spirtimizga ozgina distillangan suv qo'shib yuboringlar. Endi levomitsitin tabletkamizdan 2 donasini maydalab solamiz. Agar yuzingiz juda ham yog'li bo'lsa, tabletkadan to'pda ishlatsangiz bo'ladi. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Ammo tabletka erib ketishi kerak. Oq losyon bo'ladi. Bu losyonga har kuni yog'li yuzga 2 marta foydalansangiz bo'ladi. Toza yuzni yaxshilab artasizlar. Husnbuzarlar bo'lganlarini. Agar yuzingiz quruq bo'lsa, har kuni emas, kunora bir kun bir martadan surtsangiz bo'ladi. Yuzingizni quritadi, yuvib tashlaganingizdan keyin albatta oziqlantiruvchi krem qo'llaydi. Lekin juda ham yordam beradi, husnbuzarlarni ketkizishga albatta tavsiya qilaman. Ishlatib ko'ringlar. Losyondan foydalangandan keyin yuzingizni yuvmaysizlar. Bu video ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.